Artist. Munisa Nizomiddinova. Yo'q, Munisa emasman, voy. To'g'risi mana. Yo'q, tanimaysizmi? Qarab bundoq Munisani hamma taniydi-yu. Ochkangizni chechasizmi? Kibrmisiz ya? Ha, kibrmi? Ya kibr, artistlar kibr bo'lmaydi. Ochkangizni bitta cheching, men aniq Man kiritamayapman. Munisa emasman, adashtiryapsiz mani. Xo'p, mayli, ochkangizni bitta cheching, men jama o'xshaysiz. Mana. Boya qo'shdi, siz aytganmi? Yugur, yor xafa qilding yoringni. Yo'q, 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 man qo'shiqchi emasman, adashtiryapsiz. Kimsiz? Man Bonuman. Bonu? Sayp aka nevarasimi? Saypi Mo'ylovning nevarasi? Kimmi? Saypi Mo'ylovning nevarasi Bonu bor-ku, chakki sotadi, chakki, qurt sotadi. Yo'q, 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 yo'q. Man unaqa emasman. Ya siz hozir kibr qilyapsiz-da, ochkangizni chechmay gaplashyapsiz men bilan. Siz tavba qildim. Oyoq kiyimingizni. Men sportsmenman. Soatingiz necha bo'ldi? Sportsmen bunaqa qilmaydi-yu. Soatingiz necha bo'ldi? Soatingiz qarang. Telefoningiz yo'qmi? 2mi? Hamma qaratib e'tibor tortyapsiz. Nima qilibdi e'tibor tortsaman? Men vaqtda shug'ullanishga men G'alati yo'q, birovni yoniga Bir, kirib 2. Yo, men bokschiman-da. 6 karra chempion. Bunaqa bo'lmaydi. Yani biz AQShda shunaqa vaqtga qarab shug'ullanish kerak. Ular juda ham odobli bola bo'lishadi deb eshitganman. Men odobsiz bachchamanmi? Tanimagan qizingiz yoniga kelib gapirib. Siz Munisa Nizomiddinova-ku, nimaga tanimayman? Taniyman sizni. Adashdingiz, man Bonuman. Tulponingizni aytmanmi? Ha, Bitta ishlab ko'rsam bo'ladimi? nima qilasiz? Men ham niyat qilyapman-da, Xudo xohlasa iPhone olish niyatim bor-da. O, inag'or, bunday zo'r tulpon ekan. Kim ap? Bu gaplarni qayerdan topasiz? Bu oddiy gap-ku. Bilmas ekanman. Ikkag'ar bachchasi degan gapni bilasizmi? Bu o'zingiznikimi, shaxsiymi? Alo, Mardan. Ya men ham endi niyat qilyapman-da. Mardan, tirishing. Yarashdi sizga chiroyli bo'ldi. To'g'rimi, jarashdimi? Yarashdi. Ertaga olaman. Mardan, Pulingiz bormi olishga? pul? Pulingiz bormi? Pulim bor, nima deyapsiz? Xohlasangiz bilmam, tanishsangiz bitta anov sovg'a qilaman sizga, gurka. Gurka, gurkani necha pulini bilasizmi? Shunaqa mashina bormi? U moshin emas, gurka G degan narsa. Nima qilaman man uni? Xohlasangiz 20 ta mayak ham qo'shib beraman. Yo'q, Mayak yeganmisiz? Yo'q. Mayak ham yemaganmisiz? Yo'q. Ha, qarang, men o'zi hazilkash bachchamanda, hech narsani qilmayman. Buzilyapti. Ana ketishga taksi pulim yo'q, hozir taksi pul berib turalasizmi? Nechi pul? 30 million desam, ha. Yo'q, 100 ming. Investor bo'lib qo'ya qoling sizga. 100 Pastga ming. borishingiz kerak. Uchtepa Chilonzor algoritmga. Mijim ham ko'mda, mijim taniysizmi? Chakki pirish u ham. Isuzu'si bor, katta 500.